$35.300 Mercedes-Benz C-Class 5-avlod C200 Avocard. 51 million won. Dollarga $35.300. 2025-yil 6000 kilometr yurgan atigi. Gibrid avtomobil. Kimga kerak bo'lsa, mashinani danliklarini tashlab beraman, linkini. Rasmlarni ko'rasizlar. Eshik yopiq, shuning uchun tashqarini ko'rsatyapman. Mashina yangi holatda, atigi 6000 kilometr yurgan. Narada turgan kupesi SLE 200 atigi 2000 kilometr yurgan. U 69.900.000 won. 48,5 mingga to'g'ri keladi. Xor bo'lib yotibdi mashinalar akalar. Salondan chiqqanda to'g'ri shu yerga kelgan. Kimga qiziq bo'lsa, aksiyalar, nomerlar, Koreya nomer jo'natsanglar, linkini tashlab beraman, ko'raverasizlar. Mercedeslar, yoqda mana BMWlar xor bo'lyapti. Kimga kerak bo'lsa, aksiyalar tashlab beraman linklarni.